Hamidaga assalomu alaykum. Hurmatli haydovchilar, agar tunda yo'lda ketayotgan bo'lsangiz, iltimos harakat vaqtida tezlikni hamda magnitola ovozlarini biroz pasaytiring. Hurmatli tinglovchilar, chiroqlarni o'chiring, eshikni qulflab oling, yaxshilab joylashing hamda quloqchin, ya'ni naushniklarni taqib oling. Ana endi boshladik. Bu voqeaga ko'p bo'lmadi. Jamshid, Timur, Farrux, Rahmatxon hamda men yoshligimizdan bir mahallada katta bo'lganmiz. Qiziqishlarimiz har xil bo'lsa-da, bizni bir yo'nalish birlashtirib turardi. Bu Telegram tarmog'ida har xil manbalardagi yuklanadigan dahshatli videoroliklar edi. Biz deyarli har kuni ushbu videoroliklarni tomosha qilardik. Olgan taassurotlarimizni esa guruhlarda o'zaro birga baham ko'rardik. Dahshatli videoroliklarni ko'rish bizga shartli refleks bo'lib qolgandi. Qo'rqamiz, bilamiz, ammo yoqadi. Bilmadim nimasi bilan, balkim yuragini tez urishi, balkim kayfiyatning birdan o'zgarishi. Videoroliklarni ko'rgandan so'ng esa tinchgina uxlashning o'zi bo'lmaydi. Bizning eng sevimli videoroliklarimiz bu stalker diggerlarning tashlandiq joylardagi yozib olgan dahshatli lavhalari edi. Ammo meni har gal bir savol qiynardi. Nima uchun shunday bir yosh yigit-qizlar aynan tashlandiq joylarda fonarik va telefon yordamida lavhalarni suratga olib yurishadi? Bu ularga nima foyda? Axir bu ularning psixikasiga ta'sir qilmaydimi? Kunlardan bir kun tasodifan internet tarmoqlarining birida Digger bilan suhbatlashib qoldim. Unga ushbu savolni berganimda uning javobi meni diggerlikka bo'lgan qiziqishimni yana orttirdi. Uning aytishicha, har bir uyushtirilganmi yoki tasodifan ro'y bergan dahshatli voqealarning videotasviri yozib olinishi va uning keyinchalik YouTube kanaliga yuklanishi ularga katta bir daromad keltirar ekan. Ya'ni bir oy mobaynida masalan ularning bir dahshatli videoroliklarini 500 ming nafar inson ko'rsa, ularning internet tarmoqdagi kashilyoklariga salkam 300-400 dollar mablag' tushadi. E'tiborli jihati shundaki, ushbu videolar yillar mobaynida sizning arxivingizda saqlanib turishi va uni har kuni xohlagan inson ko'rishi mumkin. Bu degani, bir videorolik salkam 5-6 yil mobaynida o'rtacha mablag' daromadni keltirib turadi. Men suhbatlashgan diggerning o'zi har oy kamida 2000-3000 AQSh dollari ishlab olishini aytdi. Men buni darhol yigitlarga yetkazdim va bizning qiziqishlarimiz yana bir bor o'zaro birlashdi. Bu digger, stalker bo'lish edi. Chunki aynan hozir O'zbekistonda diggerlar yo'q, bu bizga katta imkoniyat berardi. Xullas biz stalk qiladigan kunimizni kelishib oldik. Birgina muammo bu joy edi. Jamshidning aytishicha uning marhum bobosi oldin 70-yillari yopilib ketgan o'likxonada ishlagan ekan. U hozir deyarli yaroqsiz holatda bo'lib, u yerga salkam 30 yillardan beri hech kim tashrif buyurmasdi. Biz kelishib olingan kuni tungi soat 12:30 da o'likxona binosiga keldik. Bizni qo'rqitadigan yagona narsa bu uning nomi, ya'ni morg, o'likxona ekanligi. Tashqaridan qaraganda oddiy bir tashlandiq kasalxonaga o'xshaydi. Biz ko'pchilik bo'lib kelganimizning o'ziga yarasha yaxshi hamda yomon taraflari bor edi. Yaxshi tarafi ko'pchilik bo'lsa, qo'rquv sezilmaydi. Yomon tarafi esa, agar birgina inson qo'rqsa, u boshqalarni ham qo'rqitib yuboradi. Xullas, ichkariga kirdik. Bino 3 qavatdan iborat edi. Ichkariga kirishimiz bilanoq biz qo'rquvimizni yashira olmadik. Chunki kasalxonaning ahvoliga havas qilib bo'lmasdi, devorlar ko'chib ketgan, ichkari esa oyna siniq parchalariga to'lib ketgan, yon atroflarda o'lik tashuvchi katta bir divanmi bu, men tibbiyotda bu qanday nomlanadi bilmayman, va nogironlar aravachalari. Biz bir-birimizning yelkamizdan ushlab olgandik. Kim uf deb yuborsa, barcha qo'rqib o'sha yerga fonar chiroqlarini qaratardi. Biz birinchi qavatning barcha xonalarini ko'zdan kechirib chiqdik, ammo paranormal yoki bir dahshatli lavhalarning guvohi bo'lmadik. Farrux esa o'zini biroz noqulay his qilayotganini, bu yerdagi muhit unga yoqmaganini aytdi. Rahmatxon: "Ey qo'rqoq, shuncha joygacha keldik. Endi hech bo'lmasa biron bir narsani kameraga yozib olaylik. Montaj ishlarida Timur o'zi bosh-qosh bo'ladi. Biron bir sharpalarni qo'shib yuborar" dedi. "Ha, to'g'ri aytasan. Shuncha joyga keldik. Quruq qo'l bilan ketmaymiz-ku." Biz zinapoya oldiga keldik va ikkinchi qavatga ko'tarildik. Ikkinchi qavatda ham xuddi shu ahvol, faqat biroz qo'rqinchliroq. Chunki nogironlar aravachasining ba'zilari buzuq, siniq oynalardan kirayotgan shamolning g'uvillashi va insonlarni tashiydigan maxsus moslamalarning nosozligi, shamol yordamida romlardan g'iqillab chiqayotgan ovozlar biroz insonni seskantirib yuboradi.
Biz barcha xonalarni ko'zdan kechirib chiqdik, ammo adrenalin ta'minlaydigan hech bir voqeaning guvohi ham bo'lmadik. Endi biz hech narsadan qo'rqmay ham qo'ydik, chunki bizning ishonchimiz komil edi, binoda bizdan boshqa hech kim yo'q. Bundan keyin ham bo'lmaydi. Biroz ikkinchi qavatda turib qoldik va uchinchi qavatga ham ko'tarildik. Uchinchi qavatda ham xuddi shu ahvol. Nosos, tibbiyot uskunalari, yerda yotgan pichoqlar, pinset, yana bir qancha moslamalar, shishalar, shamolning g'uvillab chiqarayotgan ovozlari. Xullas, aytishga arziydigan manzara yo'q. Shu payt Rahmatxon, bekor bu yerga keldik, shuncha keldik, endi biron bir narsani uyushtirishimiz lozim. Masalan, nimani? Hozir Timur biron bir kabinetdan oq-poq xalat kiyib chiqib, qo'lda pichoq bilan g'uvullab bizga qarab yugursin. Biz esa jon talvasida binoni tashlab qochib ketaylik. Barchamiz buni birdek ma'qulladik, chunki hech birimizga uzoq bir masofadan tungi 12:30 da uyquni bedor qilib kelganimiz va hech bir argumentlarsiz ketishimiz yoqmasdi. Shu payt prolyotning oxirida qandaydir bir ovozni eshitib qoldik. Barcha jim bo'lib qoldi. Jamshid va nihoyat dedi. Ketdik. Biz sekin qadam tashlab borardik. Fonarning yorug'lari burchakgacha yetib bormasdi. Shuning uchun borib barchasini tasvirga olishga to'g'ri keldi. Sekin yurib bordik. Va nihoyat chiroq yorug'liklari bir insonga tushdi. Yerda bir qiz o'tirardi. Salkam yoshi 18 yoki 20larda. Sochlari qora, salkam beligacha tushib turadi. Egnida esa kasal insonning kiyimi, ya'ni oddiy bir xalat. Ammo u o'sha tarafdan g'alati bir ovoz chiqardi. Adashmasam, itning suyak g'ajishiga o'xshardi. "Ey qizaloq, nimalar qilyapsan bu yerda?" Bizga teskari o'tirib olgan qiz tinchib qoldi. Boshini ko'tarib devorga qaradi-yu, ammo yana bir narsadan g'ichirlashda davom etdi. "Farrux, ey bu uy joy yo'q daydi-ku. Bu yerda azirli narsa ham yo'q, ketdik bu yerdan" dedi. Men qiz tomon yaqinlashar ekanman, men va u o'rtamizdagi masofa adashmasam 2 yoki 3 metrni tashkil qilardi. Shu payt u boshini ko'tarib biz tomonga o'girildi. Barchamiz karaxt ahvolga tushib, qichqirib yubordik. Jon talvasida orqaga yugurib ketdik. Menimcha men ko'rgan manzarani yigitlar ham ko'rishdi. U yerda qandaydir bir jasad yotardi. Uning o'pkalari, ko'krak qafasi ochilgan, yon atrofda inson organlari, yurak yana balobatdir, yer qonga belangan, qiz esa qo'l yuzlari qonga belanib, nimanidir tishlayotgan edi. Biz jon talvasida yugurib ikkinchi qavatga tushdik. Ammo ne ko'z bilan qaraydikki, ikkinchi qavatdan birinchi qavatga tushadigan zinapoya yo'q. Bunga ishonish juda ham qiyin. Balki biz aqldan ozgandirmiz, bilmayman, lekin aniq eslayman, aynan xuddi shu burchakdan birinchidan ikkinchi qavatga ko'tarilgan edik. Bu yerda esa devor turibdi. Xuddi hech qanday bir zina yo'qdek. Barcha bolalar vahimaga tusha boshlashdi. Uchinchi qavatda esa kimdir gursillab sekin-sekin qadam tashlayotgan. Bu manzarani ko'z oldimizga keltirishimizning o'zi ham bir dahshatli edi. U gursillab biz tomon asta-asta qadam tashlar, shunaqangi bir nara tortardiki, uning ovozidan menimcha yurak to'xtab qolardi yoki xullas dahshat. Barchamiz burchakda yig'ilib taqataq to'xtab qoldik. Rahmatxon darhol o'zini qo'lga oldi va "To'xtanglar, demak chiqish yo'li yo'q ekan, ana bu qizni ham bu yerga tushurmasligimiz kerak. Nimalar deyapsan, nima qilishimiz kerak?" Uchinchi qavatdan ikkinchi qavatga tushadigan zinada eshikni yopib qo'yishimiz kerak, nima qilib bo'lsa ham. "Ha, to'g'ri aytyapsan." O'zimizga ishonmay zina tomonga yugurib bordik. Uchinchi qavatga ko'tariladigan zinada eshik bor edi. Biz uni yopdik. Shu payt Jamshid, Timur hamda Farruxlar ikkinchi qavatda joylashgan palatalardan qo'llariga ilingan narsalarni olib chiqa boshlashdi. Biz u yerga inson tashiydigan moslamalarni, nogironlar aravachasini, qoshiq, vilka, pichoqlarni, xullas barcha narsalarni eshikka taxlab tashladik. Nima qilib bo'lsa-da u eshikni ocha olmasin deya. Gursillagan qadamlar to'xtab qoldi. Biz esa jim turardik. Jamshid ichida bir nimalarni takrorlar. "Nima bor edi menga shu yerga kelib, tinchgina uxlamaymanmi, issiqqina ko'rpamda" deb yana bir narsalarni aytar. Timur esa boshini ushlab u yerdan bu yerga yurardi. Farruxdan esa ovoz chiqmasdi. Rahmatxon esa eshikka termulib turardi.
Samkam 15 daqiqa shu yerda turdik. Biroz o'zimizga keldik shekilli. Endi nima qilib bo'lsa-da bu yerdan ketish kerak, dedi Rahmatxon. Qanday qilib bu yerdan ketamiz? Barchamiz qo'rquv dedik. Buni yashirishning iloji ham yo'q. Shu payt eshikni kimdir gursillatib tepdi. Bu yerda nimalar bo'layapti men bilmadim-u, ammo bir narsa aniq. Biz bu yerdan chiqib keta olmaymiz. Haligi qiz baqirardi, eshikni och, barchang menikisan, barchangni o'ldiraman. Bir narsa aniq, bizning holatimizga tushgan har qanday inson, hattoki ateist bo'lsin, o'z-o'zidan xudoga iltijo qilib yuborardi. Biz iloji boricha eshikdan o'zimizni uzoqqa olardik. Orqaga qadam tashlayverib, xullas devorga ham yetib keldik. Devordagi yozuv esa bizni qo'rqitib yubordi. Sizlar la'natlangansizlar, barchangiz o'lasizlar deb yozilgandi. Bu bizdagi qo'rquvni yanada oshirib yubordi. Yuraklarimizning urishi bir-birimizga eshitilardi. Dahshat, shunchaki dahshat. Shu payt Jamshid yonimizda turgan oynalarni ochdi. Sakraymiz, boshqa hech qanaqa iloji yo'q. Nimalar deyapsan, toming joydami? O'lasan-ku, ikkinchi qavat senga hazir akam joy emas, dedi. Hech kimni bunga jur'ati yetmasdi. Zinapoya tomonda esa eshikni tepayotgan qiz bizning xayolimizni bir joyga jamlashga qo'ymasdi. Va nihoyat eshik ham ochildi. Eshik yoniga qo'ygan barcha asbob-anjomlar har tarafga sochilib ketdi. U ichkariga kirdi va sekin biz tomonga kela boshladi. U kulardi. Barchang menikisan deb birin-ketin bizning ismlarimizni ayta boshladi. Shu payt o'ylab o'tirmay Timur oynadan sakradi. Uning ketidan Farruh, Rahmatxon, men va Jamshid. Ammo yerga tushganimizda oyoqlarimizda bir og'riqni sezdik. Menimcha oyoqlarimiz singandek, balkim lat yegandi. Ammo shok holatida bo'lganimiz uchun bizga hech qanaqa bir og'riq ta'sir qilmadi. Barchamiz yugurib mashinaga chiqdik, katta tezlik bilan uyimizga keldik. Uyga kelganimizdan so'nggina qo'rquvimiz biroz ortga chekindi. Barchamiz Telegram tarmog'iga kirib bir-birimizdan hol ahvol so'ra boshladik. Hamma uyda, hech kim qolib ketmagan. Xullas, bir amallab toyni ham ottirdik. Menimcha hech kim ishonmadi. Ertasi kuni bo'lib o'tgan voqeani aytganimizda bizga hech kim ishonmadi. Hattoki bizni jinniga ham chiqarishdi. Biz qo'rquvda tong ottirishga mahkum qilingandik. Ayniqsa binoda yozilgan yozuv bizni battar qo'rqitardi. Bilmayman, balkim bizdan oldingi diggerlar hazirlashib yozishgandir, ammo bu qo'rquvni kuchaytirib yuborgandi. Asta-sekin o'zimizning avvalgi ruhiy holatimizni tiklay oldik. Ammo kunlarning birida Jamshid o'z joniga qasd qilibdi. Kollejda katta bir shov-shuvga aylandi. Chunki sport bilan muntazam shug'ullanadigan, ruhan, jismonan kuchli insonning o'z joniga qasd qilishi barchani hayratda qoldirdi. Darhol organ xodimlari tomonidan surishtiruv ishlari boshlandi. Biz ularga bo'lib o'tgan voqeani aytib bersak-da, ularning bunga ishonmayotgani yaqqol sezilib turardi. Militsiya xodimlarini bizni jinniga chiqarganini ularning bizga psixolog yollaganlaridan bilsak bo'lardi. Psixologlar har birimizning uyimizga tashrif buyurar, biz bilan suhbatlar olib borardi. Bu vaqt mobaynida esa bizga o'qishga chiqmaslikka ruxsat berilgandi. Jamshidning o'limi haqidagi mishmishlar tarqamay turib, noxush hodisa ro'y berdi. Timur o'z-o'zidan g'oyib bo'lgandi. Kunlarning birida esa metroda bolalar ham buni sezishdi, chunki ular ko'zlarini eshikdan uza olishmadi. Shu payt xonamizga hamshira Munisa kirib keldi. Biz undan nima yana qo'rquv bosdi. Uning sokin yig'lashi bizni battar vahimaga solardi. Rahmatxon menga qara, sen ham hojatxonaga chiqqanda demak uni ko'rding, shunaqami? Ha, men ko'rdim, ammo ko'zimga ko'rindi deb o'yladim. Nima deb o'ylaysan, bu gallyutsinatsiyami? Bo'lishi mumkin, dedi u. Chamamda qizning yig'lashi 10 daqiqalarcha davom etdi. U eshikni bir tepdi-yu, so'ng ovoz chiqarmadi. Biz esa karaxt ahvolda eshikdan ko'zimizni uzmasdik. Rahmatxonning xayoliga kelgan narsa esa ikkalamizni battar qo'rqitib yubordi. Menga qara Jahongir, bino tanish emasmi? Qaysi ma'noda? Esingda bo'lsa, o'likxonaga borganimizda ham prolyotlar, xonalar joylashuvi ham xuddi shunaqa edi. Bino ham 3 qavatli edi.
Esing joydami? Hozir shuni eslaydigan vaqtmi? Nimalar deyapsan? Ha, to'g'ri. Lekin hamayli indamadim. Uning gaplarida jon bor edi. Binoning joylashuvi, planirovkasi xuddi o'lik xonaniki bilan bir xil edi. Meni bir savol qiynardi. Qiz eshigimiz oldigacha keldi, yig'ladi, eshikni tepdi. Nima uchun haligacha hech bir hamshira yoki qo'rovul uning oldiga kelmadi? Biz shu tuni uxlamadik. Ertasi kuni xonamizga birinchi kelgan doktorning qo'llaridan ushlab oldik va bo'lgan voqeani aytib berdik. U esa indamadi. Rahmatxon, bizga hech bir narsani aytib berish niyatingiz yo'qmi? O'sha kuni baqirib kelgan bemor kim edi? Aytdingiz-ku, qo'l-oyoqlari kuyib ketgan deb. Ha, uni alohida bir palataga joylashtirdik, ammo u eshik ichkaridan qulflanib qoldi. Hech kim u yerga kira olmadi. Eshikni buzib kirganimizda u yerda jasadni ko'rdik. Qiz o'lib yotgandi. Qiz? Qizmi? Aniqmi? Ha, sochlari qora, adashmasam yoshlari 20 yoshlari edi. Biz uni shaxsan aniqlay olmadik, chunki yuzi tanib bo'lmas darajada kuyib ketgan edi. Ertasi kuni Rahmatxonga ham javob berishdi. U bilan xayrlashdik, u xursand uyiga ketdi. Endi men uchun eng azobli kunlar boshlandi. Tunning yarmi. Yana haligi yig'i ovoz. Yana eshigimning tagida. Ammo bu safar men bir o'zimman. Men qo'rqardim. Men dahshatga tushdim. Kun avval bo'lganidek eshikni bir tepdi-yu, yana jim bo'lib qoldi. Men esa karaxt ahvolda ko'zimni eshikdan uzmasdim. Men ketaman. Nima bo'lib, qanday qilib bo'lsa-da ketaman. Men bu yerda ortiq qolmayman dedim. Ming azoblar bilan tong ham otdi. Nima bo'lsa bo'ldi, men ketaman. Bu yerda ortiq qolmayman deya zinapoya tomon qadam tashlay boshladim. Shu payt oldimga oq xalatda qandaydir bir doktor keldi. Bemor sizga turish mumkin emas, qayerga ketyapsiz? Men unga bo'lib o'tgan voqeani aytdim va bu yerda ortiq qolmasligimni, meni hech kim to'xtatib qola olmasligini ham aytdim. Ha, sizni tushunayapman. Muolajangiz deyarli tugadi. Sizga ertaga ruxsat beramiz, iltimos, bir kun sabr qiling, dedi. U turli xil bahonalar bilan meni tinchlantirishga urinardi. Bunga erishdi ham. Men qayta palatamga yurib borardim. Shu payt mobil telefonim jiringladi. Rahmatxon. Alo, salom qalaysan? Mazza qilib yuribsizlarmi? Dedim. U esa past ovozda, Jahongir, darhol kasalxonadan ket. Tushunmadim, nimaga? Ket, aytganimni qil. Nimaga unday deyapsan? Esingdami Farruxga bizdan oldin ruxsat berishgandi? Ha? Farrux uyga qaytmagan. Tushunmadim, yotig'i bilan tushuntirsang-chi. Farrux yo'q, uni hech qayerdan topa olmayapmiz. Ota-onasiga bir hafta oldin javob berganini aytdim, ammo u uyiga kelmagan. Tushunyapsanmi? Yo'g'i, qanday qilib? Esingdami, binoni o'likxonaga o'xshatgandik? Ha? Biz aynan xuddi shu binodamiz. Darhol ket u yerdan. Endigina palatam eshiklarini ochmoqchi bo'lgandim. Joyimda taqa-taq to'xtab qoldim. Qanday qilib, axir o'likxona xarobazorga aylangan-ku. Biz hozir zamonaviy shifoxonadamiz-ku. Doktorlar ham bor-ku. Yo'q, men aniq bilaman. Menga ruxsat berishgan kuni men binoni ko'zdan kechirdim. Ishonchim komil, bu xuddi o'sha bino. Darhol u yerdan ket. Kasalxonadan chiqish eshigi oldiga bordim. Qo'rovul oldimga peshvoz chiqdi. Palatamda elektr tarmog'ida uzilish bo'lganini aytdim va yordam berishini iltimos qildim. U rozi bo'ldi va zinapoyadan palatam tomon chiqa boshladi. Men darhol ortimga qaytib, kasalxonadan yugurib chiqib ketdim. Men bor kuchim bilan yugurardim. Kasalxonadan 300 metrlarcha uzoqlashganimga ishonch hosil qilganimdan so'ng joyimda to'xtadim va ortimga o'girilib qaradim. Rahmatxon haq edi. Bu xuddi o'sha o'likxona. Xuddi o'sha. Faqat tashqi ko'rinishi biroz boshqacha. Shu payt kasalxonada oq ko'ylakda kimdir derazadan qarab turganini ko'rib qoldim. Bu dahshat. Mening palatam oynalaridan o'likxonada ko'rgan qizni ko'rib turardik. Xuddi o'sha chehra, soch va egnidagi oq ko'ylak.